Sizlar kelaverasizlar. Mana bugundan yana ikkita qo'ydim, ko'rdilar, mana bugun yana bitta qo'yyapman. Hop, orqasida buni qo'yyapman o'sha. Nima qilardik? Samolyotcha bir bilanga jo'natasizlar, подписка tashlaysizlar. Eshikka tashlaysiz, layk bosasizlar. Qaysi biriga beramiz bu safar? Kommentkami? Kommentga nechtasi? Kommentlar laykka ekan. Hali kompyuterga chiqibdi, o'shanda bosamiz. Kimga sizlar o'shanga. Yangi yo'lak degan. 571. Eng arzon joy. Man bor Facebook. Odonadan olaveringlar. Telefon nomerim bu. Yangiliklar. Kolonka ham bonusi ichida qo'shib beraman. Qo'limdan kechaga tushib qoldi, sal chizib qoldi. O'zim aytib qo'yadi, bitta aka sal chizig'i bor deb berdingiz deb, qo'limdan tushib ketib qoldi. Yangi pachka. Ko'raveringlar. Yangiliklar foydalanish uchun. Bitta pasportga bitta telefon. Oldindan to'lov yo'q. Mana pasport, mana bitta pasport. Kafilsiz, kafil kerak emas. Kelaverasiz. Hamma yangiliklar bor. Ko'raverasiz. Klientlar ertalabda kelyapti. Yangiliklar foydalanish uchun.